Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining qadrli muxlislari. Sizlar bilan sog' omonlikda yana didorlashib turganimizga yaratgan egamga hamdu sanolar aytib dasturimizni boshlaymiz. Azizlar, bugun sizlar bilan achinarli bir taqdir egasining boshidan o'tganlari haqida gaplashmoqchimiz. Ya'ni yaqinda telekanalimizga bir muxlisimiz tashrif buyurdi va bizga o'zining boshidan o'tgan voqeani so'zlab berdi. Kasblari jurnalist ekan. Aytishlaricha faoliyati davomida kasbi tufayli ko'p nohaqliklarga, tuhmatlarga ham duch kelgan. Ammo haqiqat yo'lidagi matonatli kurashi bois ko'pincha g'olib kelgan. Shuning uchun ham xalqning hurmatini qozongan. Biroq hayot beshafqat va hamisha biz o'ylaganimizdek bo'lavermaydi. Ba'zan adolatsizliklar oldida ilojsiz ojiz qolamiz. Bugungi telenovellamiz qahramoni Sarvinoz ham ana shunday holatga tushgan. Aniqrog'i ikki o't orasida qolganini aytdi. Biz ijodiy guruhimiz bilan uning boshidan o'tganlarini ekranga ko'chirganmiz. Keling, avval ana shu telenovellani birgalikda tomosha qilaylikda, keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Kiring. Assalomu alaykum Jahongir Po'latovich. Va alaykum assalom. Marhamat. Chaqirtirgan ekansiz. Ha. Xodimlarimiz orasida pensiya yoshiga yetib kelganlar bor. Ularning ishlari nima bo'lyapti? Bu yil hisobidan 3 kishi pensiyaga chiqish kerak. Akrom Shermuhammedov, Akmar Saydullayev va Shoira Po'latova. Shularning ichidan qaysi birining muddati yetib keldi? Shoira Po'latovaning muddati yetib kelgan. Shu oyning 12-sinchi sanasida pensiya yoshiga to'ladilar. Yaxshi. Unday bo'lsa, pensiyadan kelgan ular bilan sekin xayrlashish kerak. O'zi bir tayinli ish ham berayotgani yo'q. Jahongir Po'latovich, opani bilasiz-ku. O'zi shu masalada oldingizga kirmoqchi edim. Xo'sh. Bundan 2 kun oldin opani xonaga chaqirib, "Opa, mana pensiya yoshiga yaqinlashib qoldingiz. Harakatingizni qiling" deganini birdan ayolxonadan solib tutoqib ketdilar. Pensiyadan keyin ham ishlayman, uyda o'tirsam kasal bo'lib qolaman. Davlatimizdan pensionerlar ishlayversin degan-ku deb xonani boshiga ko'tardilar. O'zi-ku bir jumlani tuzib, maqola yozolmaydigan xodim. Yana ishlayman deganiga barobarmi? U kishi uyda o'tira olmasa, biz nima qilishimiz kerak? Yetar, shu vaqtgacha sudrab kelganimiz. Ayting, joyini bo'shatib qo'ysin. Xo'p bo'ladi. Sizga ruxsat. Xo'p. Bari. Xo'p. Halo. Assalomu alaykum Shuhrat Toyirovich. Va alaykum assalom. Xabar kutyapmiz. Jimsiz? 2-3 kun ichida hal bo'lib qoladi. Xo'p, xo'p, albatta, xo'p.
Alo. Sherzod aka, Bahromni bo'limida bir shaxsga buyruq tayinlagandik, esingizdami? O'sha buyruqni har ehtimolga qarshi to'xtatib turing. Sarvinoz, nihoyat asosiy ish o'rniga o'tadigan bo'lsan. Voy, eshitib rosa xursand bo'ldim. Voy, mani aytmaysizman. O'zim ham juda xursand bo'ldim. Axir ozmi, ko'pmi, 3 yil muayyan o'rinda ishladim. Voy, nimasini aytasan? Bayram puli, oylik degan narsani umuman ko'rmadim. Xudoga shukr. Boshlig'imiz mehnatlarimni ko'rib, loyiq deb topdilar shekilli. Albatta. Qariyalar uyidan tayyorlagan maqolang bor-ku. Gazetamiz uchun qancha shuhrat keltirdi. Voy, asti qo'yaverasan. Ha, undan tashqari qancha dolzarb mavzularni yoritding. Sen juda ham iste'dodlisan. Faqat o'zing tan olmaysan-da. Bo'ldi, Ma'rifat opa. Juda ko'p maqtavarmang. Bu maqtash emas, bu rost gap. Mayli. Keling. Endi ish boshlaylik, xo'pmi? Mana buni qarab oling. Menga nima deysiz? Sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda. Ye, ana, oyizam keldi o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, o'zing qalaysan? Yaxshi. Namuncha kech qolding? Men senga aytaman-ku, kamroq shogin deb. Mayli, bu gaplarni qo'ying. Sizga xush xabarim bor. Xush xabar? Qanaqa ekan? Va nihoyat mana asosiy ish o'rniga tasdiqlashdi. Endi direktorimiz buyrug'i chiqsa bo'ldi. Ha, tabriklayman. Shu menga qolsa ishlamaganing ma'qulda. Har doim shunaqa deysiz-a? Axir men ham jurnalistikada 4 yil o'qiganman. Kasbim bo'yicha ishlagim keladi. Bilasiz-u, kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Oladigan maoshing tushligim bilan yo'lkiringdan boshqasiga yetmaydi-yu, yana ishlayman deysan. Uyda o'tir. Nima qilasan ishlab? Bekordan bekor o'sha yerda gap eshitib, u ish bu ish qilib yurasan. Bilaman. Jurnalist nonni ish uchun temirdan tish bo'lish kerak. Mehnati og'ir, oyligi ham hamin qadar. Ammo xuddi men shu kasb uchun yaralgan deyman. Odamlar orasida ishlab, ularni orasidagi bukilgan adolatni tiklaganimda bekorga yashamayotganimni his qildim. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shu jurnalistga bir og'zim gapiru, mingta javob qaytarib ol. Bo'ldi, tushundim. Xo'p bo'ladi. Ishlang, bilganingizni qiling. Bo'ldimi? Siz ishdan kelishingizni kutib-kutib qonlarimiz tatalab ketdi. Hozir ovqat qilgan, yuzgacha kech bo'ladi. Undan ko'ra birorta bir tayyorroq ovqat aytamizmi deb turgandim. Nima deysan? Voy, uzr, kechiring. Bilmay qolman. Anu internetdagi firibgarlar bo'yicha yozayotgan maqolam bilan berilib ketib, vaqt o'tganini ham sezmay qopman. Xo'p, mayli, shunaqasizda endi. Nima ham qilardik, o'g'lim? Nima yeymiz endi? Gamburger dedi. Gamburger? Bo'l. Ana o'g'limi ham qorni ochibdi. Bo'la qol, kiyimlaringni almashtirib chiq. Mayli. Men ungacha buyurtma qilib turaman. Xo'sh, gamburger. Agarda o'sha Shoira Po'latovani qo'liga bir gul, undan tashqari bir arzimagan faxriy yorliq bilan xayrlashganingizda, mana shu narsa bo'lmagan bo'lardi. Jahongir Po'latovich, aytganingizdek to'g'ri tushuntirdim. Pensiya yoshini ham nishonladik, hammamiz yoshi bilan tabrikladik. Opani o'zi ham xursand edi. Hamma tarqagandan keyin kelsa, opani sekin xonaga chaqirib, opa, endi ariza yozib berasizmi degandim. Birdan xonaning boshiga ko'tardi-da. Bilasizku uni odatini. Qayerdan bilaman, bunaqa parfaga yoshsin, Jahongir Po'latovich. Ana endi Shoira Po'latovani shikoyati ijobiy hal bo'ldi deb tushuntirish xati jo'natish kerak. Ishdan bo'shatish to'g'risidagi buyruqni bekor qiling. Mayli, o'rnida qolaversin. Ana va ishga olinmoqchi bo'lgan Jalilovani buyrug'ini bekor qiling.
Muayyen şartnoma asosida ishlab tursin. Xo'p, bo'ladi. Qani, boring, shu ish bilan shug'ullaning. Xo'p, bo'ladi. Namuncha ko'p oynaga qaramasalar. Voy voy, o'zingiz ham uncha sochingiz taradingiz. Endi ishga chiroyli bo'lib borish kerak. Sizga shart emas. Voy, sizga ham shart emas. Menga qara. O'zi mana shu ishingda ishlamasang yaxshi bo'lardi-da. Yana shu gapmi? Bo'ldi, bo'ldi. Men tayyorman. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Hozir o'g'limizni maktabga tashlaymiz, keyin sizni ishga, keyin esa men ham o'z ishimga. Marhamat, ishli to'kis xonim, yuring. Yura qoling tez-tez. Shu ishlamasang bo'lardi-da. Jamshid, kechikamiz. Bo'la qol o'g'lim. Axir o'zlari qo'l qo'ygandilar. O'sha buyruq bekor qilindi. Javobini o'zlardan so'rarsiz. Nima bo'ldi, Sarvinoz? Nega kayfiyating yo'q? Asosiy ish o'rniga chiqqan buyrug'im bekor bo'pti. Nega? Bilmasam. Voy. Qo'yningni cho'ktirma. A shunga ham xafa bo'lasanmi? Bu yerda bir adashmovchilik bo'lgan. Ishga hammadan vaqtli kelaman. Hammadan kech ketaman. Haftasiga kamida 2 ta maqola yozib topshiraman. Yana nima qilay, ayting? Nega mana ishim ularga yoqmaydi? Bu buyruqni bekor bo'lganini mani mehnatimga berilayotgan baho deb bilyapman. Ayting, nahot jurnalist degan nomga noloyiqman. Axir H bilan H'ni farqiga bormaydiganlar ham ishlab yuribdi-ku. Nima men shunchalar salohiyatsizmanmi? Yo'q, yo'q, undoq demagan. Bosh muharririmiz telefon qilyaptilar. Assalomu alaykum. Xo'sh, xonadaman. Xo'p. Nima dedi? Direktor chaqirayotgan ekan. Aytdim senga, bu yerda bir tushunmovchilik bo'lgan. Bor tez. Mayli, men kirib chiqaychi. Xo'p. Keyin gaplashamiz. Men sizni nimaga chaqirganimni bilasizmi? Yo'q. Shunaqa sizlarda direktor xodimni nima sababdan chaqirishi mumkin? Har qalay zerikkandan bo'lmasa kerak. Ishim masalasida bo'lsa kerak-da. To'g'ri, ishingiz masalasida. Mana bu maqola siznikimi? Ha, meniki. Qaysi kalla bilan yozdingiz? Nima? Siz shunchalar dushmanmisiz? Yo, o'zi zo'rg'a ishlab turgan gazetani nima, yoptirmoqchi bo'ldingizmi? Bu maqolani yozishdan maqsadingiz shumi? Yo'q.
Nimaga bunaqa deyapsiz, tushunmadim. Ana shu siz yozgan maqola yuzasidan yuqoridan shikoyat tushdi. Qanaqa shikoyat? Berilgan maqolalar soxta va o'ylab topilgani to'g'risida. Yo, birorta ma'lumotingiz to'g'ri emas. Yaxshi o'ylanmasdan turib maqolani yozvurgansiz. Unda emas. Men barcha ma'lumotlarni to'g'riligini isbotlagach, keyin maqola yozganman. Bilib qo'ying. O'sha siz aytmoqchi bo'lgan to'g'ri ma'lumotlar aslida noto'g'ri bo'lgan. Siz jurnalist sifatida umuman to'g'ri yondashmagansiz. Surishtiruv ishlarini shunchaki qilib, aslida gonorar olish uchun qilgansiz bu ishni. Men yozgan har bir maqolamni, har bitta jumlasiga javob beraman. Bu maqolada birorta xatolik yo'q. Kim shikoyat qilgan bo'lsa, o'zimga qo'yib bering. Agar kerak bo'lsa, sudlashaman. Ha, sizlarni qo'lingizdan sudlashdan boshqa ish kelmaydi, shundaymi? Bo'ldi. Men ishni yopdi-yopdi qildim. Gazetamizni shani uchun shunday qildim. Endi bitta tushuntirish xati yozasiz. Men tushuntirish xati yozadigan ish qilganim yo'q. Aytyapman-ku, o'zimni oqlashga imkon bering. Bas qiling dedim sizga. Shu bugunoq ishdan bo'shaysiz, tamom. Menga sizga o'xshagan savodsiz jurnalistlarni keragi yo'q. To'g'ri. 3 yil davomida yomon ishlaganingiz yo'q. Agar shov-shuvlarga sababchi bo'lgan maqolalaringizni e'tirof etmasak, bu ko'rinmaklik bo'ladi. Lekin bilib qo'ying, men ham siz o'ylaganchalik qattiqqo'l emasman. Mayli. Ishlab qolishingiz uchun sizga bir imkoniyat beraman. Siz shunday bir maqola tayyorlangki, u shov-shuvlarga ega bo'lsin. Ana undan keyin ish masalangizni ko'rib chiqamiz. Ma'qulmi sizga? Bo'shsiz. Endi ketavering. Lekin tushuntirish xatini albatta yozing. Assalomu alaykum Shuhrat Toirovich. Va alaykum assalom. Sobirovning ishi bo'yicha qo'ng'iroq qilayotgan edim. Bo'ldi, ko'nglingiz xotirjam bo'laversin. Ertadan boshlab ishga chiqsa bo'laveradi. Rahmat. Rahmat. Siz ham salomat bo'ling. Rahmat. Bahrom. Jalilovadan har ehtimolga qarshi bir tushuntirish xati ol. Undan keyin ko'z quloq bo'lib qo'ygin. Tag'in maqola yuzasidan har xil gap-so'zlar qilavermasin. Yana ozgina muayyan shartnoma asosida ishlab tursin. Mabodo pensionerlarning birontasini insof qilib bo'shab ketsa, o'rniga ishga olamiz. Xo'p. Bo'ldi endi buncha siqilding. Menga alam qilayotgani, buni hammasi tuhmat. Axir mana qanday ishlashimni ishxonadagilar hamma yaxshi biladi-yu. Ey ahmoq, nega tushunmayapsan? Direktoring seni asosiy ishga olishni istamagan. Nega shuni tushunmaysan? Odamlar buncha tubalashib ketyapti. Mayli, asosiy ish o'rniga olishmasin. Ammo nega 3 oylik surishtiruv bilan yozgan jurnalistik ishimga bunaqa muomala qilishyapti? Gapni qisqasi, bo'ldi, yig'ishtirish ishingni mazza qilib uyda o'tir. Agar zeriksang, ana do'kon aylan. Istasang, chet el sayohatlariga chiqamiz. Senga nima yetmayapti o'zi, ha? Hamma sharoiting bo'lsa, nimaga ish kerak, ha? To'lqin aka, nechun misiz?
من ishimdan ayrilolmayman. Agar yozmasam, ichimda bir nima yashashga qo'ymaydi. Unda o'sha direktorining gapini eshitib, ishlab yurar siqili, mana shunaqa. Xo'pmi? Ey. Ortiga chekinish yo'q. Shunday maqola yozayki, yo gazetamiz yopilsin. Yo shuhrat topsin. O'zining bir nechta hamtovoqlari bilan jinoiy til biriktirib, ushbu qizlarni Omman va Turkiya davlatlari hududida shahvoniy maqsadlarda foydalanish uchun yollab, o'zi bilan Turkiya davlatiga olib ketishni va'da qiladi. Ularga oldidan 500 AQSh dollari pul berish yo'li bilan o'ziga moddiy jihatdan qaram qilib qo'yadi. Agar chipta va boshqa hujjatlar bilan bog'liq sarf xarajatlarini o'z hisobidan qoplab, ularga sarf xarajatlari evaziga keyinchalik Turkiya davlatiga borganidan so'ng fohishalik qilib ishlab berish sharti bilan 5000 AQSh dollari qarzdorlik yuklab qo'yadi. Men qiynalganimni, shu ijarada turganimni, moddiy tarafdan qiynalib yurganimni, erimdan ajrashganimni aytganimda, shu sanda shunaqa ish bor, xohlasang men senga yordam beraman. Shu fohishalik evaziga men senga bilet, vizani ochib beraman dedi. Shu zayl bu ayol odam savdosi va qo'shmachilikdek qabih ish orqali o'nlab qiz juvonlarning tanasini sotib, mo'may pul ishlashni, shuning ortidan daromad orttirishni maqsad qilar edi. Ko'zakunda mas kunida sinadi deganlardek olingan tezkor ma'lumotlar asosida viloyat huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan ushbu jinoiy guruh faoliyati ustidan jiddiy kuzatuv olib borildi. Uzoq tashlab qo'yilgan tuzoq tortilgach, guruh a'zolari asta-sekin bu holatlarga chek qo'yish kerak. Shu bo'yicha maqola yozib chiqishim kerak. Bechora ayollar. Assalomu alaykum. Men jurnalist Sarvinoz Jalilova bo'laman, gazetadan. Va alaykum assalom, eshitaman sizni. Odam savdosiga uchragan ayollar sizning markazingizda ekan. Ha, shunday. Ular bilan suhbatlashsam bo'ladimi? Maqola tayyorlamoqchi edim. Mayli, faqat oldin o'sha jabrdiydalarning o'zlaridan roziligini olishingiz kerak bo'ladi. Agar siz bilan suhbatlashishga rozi bo'lsa, meni qarshiligim yo'q. Rahmat. Men unda markazingizga boraman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha, ish yuzasidan bir joyga borib kelishim kerak. Men tez qaytaman. Bo'pti, yaxshi borib kelgin. Xo'p. Men bilan suhbatlashishga rozilik berganingiz uchun rahmat. Men hali siz bilan suhbatlashishga rozi bo'lganim yo'q. Telefonda gaplashganimda roziman dedingiz-ku, fikringizdan qaytdingizmi? Yo'q. Ammo bitta shartim bor. Qanaqa shart? Siz jurnalistsiz-a? Kasbingiz bo'yicha adolatni olib chiqasiz, shundaymi? Shunday. Sizga qanday ishonchim mumkin? Tushunmayapman, nima demoqchisiz? Men sizga boshimdan o'tganini gapirib beraman. Ammo meni shu kuyga solganlar bilan ham suhbatlashasiz. Qaysi iniga bekinib yotgan bo'lsa, o'sha kovagidan topib chiqasiz. Qonun oldida javobgarlikka tortasiz. Shu qo'lingizdan keladimi? Men sizni tushundim. Bu ish qo'lingizdan keladimi, yo'qmi, shuni ayting. Qo'limdan keladi. Sizlarni shu ahvolga solgan odamlarni topib, kerak bo'lsa qamataman. Unda roziman. Agar istasangiz yoki uyalsangiz, maqolada ismingizni o'zgartirib boshqa ism qo'yib yozishim ham mumkin. Yo'q. Ismim aslidagi ketaversin. Yashirgandan nima naf? Savol berasizmi yoki o'zim gapiraveraymi? Sizga qaysi biri qulay? Menga o'zim gapirganim qulay. Savol bersangiz chalqib qolaman. Mayli.
Men 17 yoshimda onam vafot etdi. Ko'p o'tmay otam boshqasiga uylandi. Onamni o'rniga kelgan u ayol bilan hech chiqisha olmadim. Uyda urush janjallar ko'paydi. Tabiiyki, dadam xotinchasini yonini olardi. Bir kun yana janjal bo'ldi. O'gay onam onamning narsalarini lo'liga pullayotganini ko'rib qoldim. Men chiday olmadim. Lo'lini quvib soldim-da onamni narsalarini qayta uyga kiritib qo'ydim. Bu ishim o'gay onamga yoqmadi. O'gay onam dadam ishdan kelgach menga kun bermayapti bu qizingiz deb rosa kaltaklattirdi. Bu safar chidab tura olmadim. Keyin uydan ketishga qaror qildim. Bekatda qayerga borishni bilmay turganimda uni uchratdim. Yaxshimisiz? Sinim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tib ketayotgandim. Qarasam xorg'ini o'tirganingizga bir xola hol so'rab qo'yadigandim. Nega bu yerda o'tiribsiz? Haligi uydagilar bilan urushib chiqib ketdim. Yaxshi. Juda ham xorg'insiz keyin sumkangiz bilan turganingizga so'radim-da. Talabamisiz deb o'ylabman. O'qishga kira olmadim. Kim bo'lmoqchi edingiz? Shifokor. Keyin modelerlikka ham qiziqaman. Ha, yo'q-e. Xohlasangiz meni bir modelerlik ishlari bilan shug'ullanadigan bir tanishim bor. O'zi chet elda, keyin bu yoqqa kelib ishlar qiladi. O'zini modalar uyi bor, ko'pchilikka yordam bergan. O'sha bilan bir gaplashib ko'raman. Balkim ma'qul kelsangiz, sizni ham o'ziga tortar, ish bilan ta'minlar, ishingizga bir yordamlashar. Nima deysiz? Xastami? Ha? Bir gaplashib ko'raymi? Juda ham yaxshi bo'lardi. Hozir. Alo? Assalomu alaykum. Shohidaxon, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Uydagilar hamma yaxshimi? Ha, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ha, hozir ko'chadan o'tib ketayotgandim. Mahallada bir sinimiz juda g'alati o'tirgan ekan. Shunga kelib so'rasam, o'qishga kira olmabdilar. Modeller bo'lmoqchi ekanlar. Shunga bir siz bilan tanishtirsammi degandim. Ha, ha. Ko'rishlari yaxshi, chiroyli qiz. Bir o'zingiz ko'rib yordam bersangiz, balkim chet ellarga olib ketarsiz. Ha? O'sha yerlarda modalar kolleksiyasi bo'ladi-yu. Ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Men bo'lmasam o'zim birga olib boraman. Xo'p, xo'p. Xo'p bo'ladi. Bu opa rozi bo'ldilar. Faqat shu ota-onangiz rozi bo'larmikin bu ishga? Nima deysiz? Men uydan qochib ketdim. Qaytib borishni istamayman. Agar o'sha tanishingizni ko'ndirsangiz, men rozi edim chet elga ketishga. Ya, albatta ko'ndiraman. Odamdan yaxshilik qoladi-da axir, to'g'rimi? Qani yuring, men uni oldiga sizni olib boraychi. Qani, sumkangizni bering menga, men o'zim ko'taraman. Qani, yuring. Rahmat sizga. Ya, hali ish bitmadi. Hali rahmat aytasiz. Zo'r bo'lib ketasiz. Tanishim degani Shohida ismli ayol ekan.
Bir hafta ichida hujjatlarimni tayyorlashdi. Qo'limga yangi pasport berishdi. Yana 5ta qiz o'sha ayol bilan Turkiyaga jo'nab ketdik. Bizni bir mehmonxonaga joylashtirishdi. 5ta qizga 5ta shohona xona. O'zimizda yo'q xursandmiz. O'sha ayol hujjatlar uchun kerak deb pasportlarimizni olib qo'ydi. Endi ko'zim ilinay deb turganda xonaga bir ajnabiy kirib keldi. O'zini tilida menga bir nimalar dedi. Tushunmadim. Keyin u menga tegajog'lik qila boshladi. Uni imo ishoralaridan, xatti-harakatlaridan sezdimki, u meni sotib olgan. Men siz bilan telefonda suhbatlashganda tirik murda bilan suhbatlashasizmi degandim. O'sha tun men tirik murdaga aylandim. Mana u izlarni ko'ryapsizmi? Bu mening qora o'tmishimning dog'lari. Zo'ravonlikdan, xo'rlikdan qolgan izlar. Men-ku omon qaytdim. Lekin men bilan ketgan qizlar o'zini o'ldirdi. O'ligini esa itlarga tashlashdi. Sizni shu kuyga solgan o'sha yaramaslar albatta jazosini oladi. Nega? Nega axir kelgan kuningizoq o'shalarni ustida shikoyat yozmadingiz? Bizga o'xshagan tirik murdalarning gapiga kim ham ishonardi? Mana endi siz jazoga tortasiz-da ularni. Gapingizda turasizmi? O'sha yigitni, ayolni rasmi bormi sizda? Yoki menga tasvirlab bera olasizmi? Ha, hozir. Oshiq bo'lib yurganimizda tushgan rasmimiz bor. Ismi To'lqin. To'lqinga qarshi guvoh beradigan yana bitta qiz bor. Hozir kasalxonada. Balki sudgacha tuzalib qolar. Kattalashtirsam bo'ladi mana. Ko'rdingmi? Qani o'zing qaytarib ko'rchi. Qo'y. Sen o'ynab turding, xo'p? Onasi?
Onasi. Senga nima bo'ldi? Mazang yo'qmi? Onasi. Menga qara, nima bo'ldi? Yaqinlashmang. Menga iflos qo'lingizni tekkizmang. Tushunmadim. Nimalar deyapsan? Sen joydami seni, nimalar deyapsan? Bu qizni taniysizmi? Taniysizmi deb so'radim. Ismi Durdona. Siz bundan 8 yil oldin o'qishga joylayman deb chet elga sotib yuborgan qiz. Nega jimsiz? Men hammasini eshitdim. Yoki qo'shmachi bo'lganingizni inkor qilasizmi? Nega meni ham sotib yubormadingiz? Pullamadingiz. Men ham o'sha bechora qizlar kabi hibsxonalarda kalamushlar bilan yotardim. Bolamizni ham soting. Soting, soting bizni ham. Durdonani va boshqa qizlarni sotgan kabi bizani ham soting. Sizni bir daqiqa ham bu uyda ko'rish xolamayman. Endi qilgan har bitta jinoyatingiz uchun qonun oldida javob berasiz. Sen hamma ishlarni mana shu la'nat ishing uchun ishdan haydalmasligi uchun qilyapsanmi? Men adolat uchun shunday qilyapman. Nima sen bolamizni otasiz qoldirmoqchimisan? Jamiyatda farzandini otasiz katta qilayotgan ayollar qancha? Men ham shular qatori bir amallab katta qilaman. Men uchun adolat qaror topsa bas. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ye. Keling, Sarvinoxxon. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sarvinoxxon, men sizni chaqirishimdan maqsad mana bu odam savdosi haqidagi maqolangiz shov-shuvlarga ega bo'ldi. Mana qarang, gazetamiz o'sha maqola tufayli juda katta foyda ko'ryapti. Bizga mana shunaqangi sizga o'xshagan adolatli, zabardast shunaqangi jurnalistlar kerak, singlim. Mana endi sizni asosiy ish o'rningizni joyiga qo'yib qo'yamiz. Keragi yo'q. Mana bunga imzo chekib bersangiz bo'ldi. Nima? Ishdan bo'shash to'g'risida ariza? Axir singlim, men sizga aytayapman-ku, asosiy ish o'ringa olamiz deb. Rahmat. Men endi bu sohada boshqa ishlamoqchi emasman. Singlim, Sarvinoz Jalilovna. Ha, Sarvinoz. Mana bu kasallik tarixi deb nomlangan maqolang bor-ku. Shuni mana direktor oldiga ehtiyot shart olib kirasanmi deb tayyorlagandim. Mana ko'rchi. Nima deysan? Shu tag'in bir gap eshitmagin deyman-da. Nima deding? Yaxshi.
Voy, bu nima qilganing, Sarvinoz? Hay! Hay, Sarvinoz, to'xta. To'xta. Mana, azizlar, Sarvinozning boshidan o'tganlarini birgalikda tomosha qildik. Xo'sh, Sarvinozning tutgan yo'lini qanday baholaysiz? Aslida insonga eng alam qiladigan narsa eng yaqin insonlaringdan bo'lgan turmush o'rtog'ining qanday inson ekanligini bilmaslikdadir. Sarvinoz, bir maqola sabab turmush o'rtog'i To'lqinning qanchalik qabih inson ekanligidan boxabar bo'ldi. U To'lqinning bu jinoyatini o'sha maqolani chop etmay yashirishi mumkin edi, ammo unday qilmadi. Vijdoni bunga yo'l qo'ymadi. Durdonaning ayanchli taqdiri oldida To'lqin va Shohidani javobgar deb bildi. Ularning jazo olishini istadi. U bu ishini obro' e'tibor topish maqsadida qilmadi. Buni avvalo kasbiy burchim deb bildi. Qolaversa, o'zi aytganidek, ichidagi hayqiriqqa bo'ysunib, oddiy bir iymonli inson sifatida shunga jazm etdi. Jinoyat esa jazosiz qolmaydi. Odam savdosi bilan shug'ullangan To'lqin va Shohida jazosini oldi. Ammo Durdonaning achchiq taqdiri, ayanchli hayoti endi nima bo'ladi? U nima qilsa, hayoti yana izga tushadi. Azizlar, bu savolni sizlarning hukmingizga qoldiramiz. Biz esa sizlardan Durdonaning yana yangidan hayot boshlashida ko'mak bo'ladigan maslahatlaringiz va fikrlaringiz bitilgan maktublarni kutib qolamiz. Yana g'oyibona ekran orqali uchrashguncha sog' omon bo'linglar.